MilliPay ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistondagi istalgan Humo, Uzcard yoki Visa kartalarga eng zo'r kurs bilan o'tkazma qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, ushbu ilova orqali barcha turdagi kommunal to'lovlar, mobil operatorlar, internet provayderlari hamda davlat xizmatlari uchun to'lovlarni tez va oson amalga oshirishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun ilova video qo'llanmalar bilan ta'minlangan. Operatorlarimiz esa kun tun sizni eshitishga tayyor. Ilovani App Store yoki Play Marketdan hoziroq yuklab oling. Milliy Pay, milliy kurs, milliy ishonch. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Markaziy bank tomonidan belgilangan xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 12 oktyabr kuni uchun amal qiladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, dollarning rasmiy kursi 17 so'mga ko'tarilib, bir AQSh dollari 12 140 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1 214 091 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa 41,54 so'mga pastlab, 1 yevro 14 053 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 100 yevro 1 405 310 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubl kursi esa 0,22 so'mga ko'tarilib, 1 Rossiya rubli 149 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 149 410 so'mga teng bo'ldi. Qozoq tangasi esa 0,16 so'mga ko'tarilib, bir qozoq tangasi 22 so'm tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 qozoq tangasi 22 560 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, har kunlik dollar, yevro, rubl hamda qozoq tanga kurslarini kuzatib borishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.